Shaydoni ko'ring, shaydoni ko'ring, har kuni yuz bora kelar ul. Qilmayin oshkor, parvona bo'lay deb. Holini so'rang, ishq o'tida nechuk yonar ul. Bo'lmayin abgor, devona bo'lay deb. Shaydoni ko'ring, shaydoni ko'ring, har kuni yuz bora kelar ul. Qilmayin oshkor, parvona bo'lay deb. Стоп, стоп, стоп. Bir minut, bir minut. Parizoda, uzr. Hozir Parizodaga qarab qo'shiq kuylash jarayonida ham bu qizni go'zalligiga, ham raqsga mahliyo bo'lib qolib, hali qo'shiqda dardi yo'qolib qolyapti. Shuning uchun mana shu qo'shiqda man o'zim bilan o'zim bo'lib aytsam maylimi? Hali ko'zimni yumib olib, bemalol dardi yo'qolib qolyapti qo'shiq, maylimi? Yo'q, xalaqit bermayapsiz. Muloqot qilmasam xafa bo'lib qolmayin deyapman-da. Xo'p, 3 4. Mayli g'am chekayin, bilmasin ul yor, chekmasin ozor, yo'q menda qaror. Farhod ila Majnunni mudom yoniga chorlar, dardini aytib hamxona bo'lay der. Shaydoni ko'ring, har kuni yuz bora kelar u.